Vladimir Wolfovich, добрый день. Да. Добрый день. Владимир Вольфович, avvalambor intervyuga rozilik berganingiz uchun rahmat. Aytingchi, O'zbekistonga tashrifdan ko'zlagan maqsadingiz nima? Ну, мы считаем, что Узбекистан это крупнейшее государство в Средней Азии. Biz O'zbekistonni Markaziy Osiyoning eng yirik davlati deb hisoblaymiz. O'zbekistonga ko'p narsa bog'liq. Bu Xorazm, Xiva, Urganch, Buxoro, Samarqand singari qadimiy shaharlar degani. Biz birinchidan O'zbekistonni ko'rmoqchimiz. Deputatlarning ko'pchiligi ko'rmagan. Mening o'zim ko'p bor xizmat safarlari bilan Toshkentga, Olmaotaga borganman. Deputatlarimiz yangi rahbariyat bilan, deputatlar bilan tanishmoqchi. Biz yangicha ittifoqchilik aloqalarini taklif qilmoqchimiz. Nafaqat MDH doirasida, balki yanada yaqinroq aloqalar, madaniy, iqtisodiy, insonparvarlik sohasida yoshlar bilan aloqalar, ya'ni aloqalarimizni faqat ijobiy tarafdan rivojlantirish istagida boryapmiz. Respublikaning yangi rahbari Shavkat Mirziyoyevni, deputatlarni ko'rish, ular bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqalar o'rnatish niyatimiz bor. Qolganini keyin ko'ramiz. То есть у вас будет встреча с президентом, я не знаю, президент Мирзиёевнинг шахсан ўзи қабул қиладими? Нет, нет, пока не планируется, мы бы хотели. Yo'q, hozircha rejalanmagan. Biz albatta uchrashishni istardik. Hozircha O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bilan bizning hayotimizning O'zbekistonga kelishiga e'tirozimiz yo'q degan roziligi bor. Ammo gap hozircha faqat madaniy oqartuv tashrifi haqida boryapti. Biz O'zbekiston rahbari bilan, Tashqi ishlar vaziri bilan uchrashuv ehtimolini hali ham kutyapmiz. Hali bu borada nihoyiy qaror yo'q. Претензии со стороны O'zbekiston tashqi ishlar vazirligi sizning tashrifingizga hech qanday e'tiroz bildirmadimi? Вот МИД дал в понедельник положительный ответ на ноту нашего Ha, tashqi ishlar vazirligi dushanba kuni bizning Toshkentdagi elchixonamizning notasiga ijobiy javob berdi. Delegatsiyaning madaniy oqartuv maqsadida Toshkentga O'zbekistonga kelishiga e'tirozimiz yo'q degan mazmunda. Siyosiy kontaktlar masalasida hali muzokaralar davom etyapti. Balki prezident bilan, parlament bilan uchrashuvlar ham bo'lar. Men masalan Iroqqa borganimda hamma vaqt Saddam Hussein bilan uchrashganman yoki Liviyada Muammar Qaddofi bilan. Ozarbayjonda, Turkmanistonda davlat rahbarlari bilan uchrashdim. Balki O'zbekistonda ham uchrashuv bo'lib qolar. Biz hozircha javobni kutyapmiz. То есть визит не является политическим. Tashrif siyosiy emas, madaniy demoqchisiz. Ну пока нет, пока он как культурно-просветительный. Hozircha yo'q, hozircha madaniy oqartuv, ammo uchrashuv bo'lib qolsa ajabmas. Bilishimcha O'zbekiston parlamentining xalqaro aloqalar qo'mitasidan deputatlar bilan ko'rishishimiz ehtimoli bor. Hozircha bir narsa deyishga erta. Hali muzokaralar davom etyapti. Biz payshanba kuni uchib boramiz. Bugun seshanba, hali vaqt bor. Понятно. Вот во время правления Каримова. Siz marhum prezident Islom Karimov davrida O'zbekistonga borishga harakat qilib ko'rganmisiz? Как-то мы упускали это из виду. В целом СНГ и Казахстан, Узбекистан. Qaysidir ma'noda nazardan qochirganmiz. Butun MDH, Qozog'iston, O'zbekiston va hatto Ukraina, Belarusga yetarlicha e'tibor qaratmaganmiz. Men buni xato deb hisoblayman. Biz o'zimizning sobiq Sovet respublikalariga kattaroq ahamiyat qaratishimiz kerak edi. Buni endi anglayapmiz. Oxirgi 2 yilda mening o'zim sobiq Sovet respublikalariga safarlar uyushtiryapman. Mana o'tgan yili Ozarbayjonda bo'ldim. Meni u yerga prezident Aliyev shaxsan taklif qildi. Turkmanistonda bo'ldim. Bu yil esa Markaziy Osiyo mamlakatlarini aylanmoqchiman. Ya'ni biz yaqin aloqalar tarafdorimiz. Qo'shnilarimiz bilan har tomonlama siyosiy, iqtisodiy, harbiy aloqalarni mustahkamlash niyatidamiz va bunga aynan bizning fraksiyamiz LDPR katta e'tibor qaratadi. Mening o'zim uchun Markaziy Osiyo muhim, chunki men sizning hamyurtingizman. Uzoq yillar Olmaotada yashaganman. Bu zapret v O'zbekistonga na vaqt. O'zbekistonda sizning shaxsingizga qandaydir taqiq bo'lganmi? Chunki bilamizki, siyosiy qarashlaringiz tufayli sizga ba'zi davlatlar, masalan, qo'shni Qozog'iston taqiq joriy qilgan. Я и про Казахстан ничего не знал, про запреты. Нам никто не сообщал. Я помню, в Киргизии там кто-то из депутатов... Я хатто Қозоғистондаги тақиқ ҳақида ҳам ҳеч нарса билмайман. Бизга ҳеч ким бу ҳақда хабар бермаган. Эслайман, Қирғизистонда депутатлардан бири бу масалани кўтарганида президент Атамбаев рад қилганди. Мени қандайдир ройхатларга киргизишганини. Қирғизлар менинг баъзи баёнотларимдан хафа бўлишган. Масалан, мен айтгандим, Issiq ko'lni бизга ижарага беринглар. Сизларга ҳам даромад бўлади деб. Чунки уларда сайёҳлар кам, даромад йўқ. Mayli, xohlashmasa berishmasin, daromad ham bo'lmaydi.
Masalan, men Abxaziyaga borgandim. U yerda sayyohlar soni 2 barobarga oshdi. 250 ming dollar daromad ko'rishardi turizmdan. 500 mingga oshdi. Biz variantlarni taklif qilamiz. Ammo Bishkekda, Toshkentda, Dushanbeda o'zlari hal qilishsin. Zorimiz bor, zo'rimiz yo'q. Men sizning boshqa bir nutqingizni ham yaxshi eslayman. Siz o'zbeklar, qirg'izlar bir kun baribir bizga qaytadi deb aytgansiz. Siz hali ham shu fikrdamisiz? O'zbekiston va Qirg'iziston kabi davlatlarning mustaqil rivojlanish haqqini, huquqini tan olasizmi yoki ular siz uchun hali ham bor yo'q Rossiyaning sobiq mustamlakalari xolosmi yoki deylik janubiy chegaralari? Albatta mustaqil. Men faqat bizga birgalikda rivojlanish osonroq degan narsani nazarda tutganman xolos. Mana Suriyani ko'rib turibsiz. Agar Rossiya aralashmaganida Suriya ham, Iordaniya ham, Livan ham bo'lmas edi. Biz O'rta Sharqda bir qator davlatlarni parchalanishdan asrab qoldik. Agar biz aralashmaganimizda, keyinroq bu kuchlar Markaziy Osiyoga tashlanardi va sizlarda ham urush chiqqan bo'lardi. Shuning uchun xavfsizlik maqsadlaridan kelib chiqib gapirishimiz kerak. Mana Turkmaniston rasman neytral davlat, ammo bizni jon deb qabul qildi. Biz prezident bilan, vazirlar va deputatlar bilan uchrashdik. Bu masalalarni muhokama qildik. Hamma tomonlar mamnun bo'ldi. Некоторые узбекистанцы, особенно в социальных сетях, ba'zi o'zbekistonliklar sizning ehtimoliy tashrifingizdan xavotirda, ayniqsa ijtimoiy tarmoqlarda qanday qilib o'zining shovinistik qarashlari, chiqishlari bilan tanilgan millatchi bir siyosatchi O'zbekistonga borishi mumkin degan savollar berilmoqda. Muxolifatdagi Erk partiyasi sizni butkul ta'qiqlashga chaqirdi O'zbekistonda. O'zingiz nima deb javob bergan bo'lardingiz? Ну, у них ошибочное представление. Ошибочное представление, кто-то им навязал эти ярлыки. Bilasizmi, ularning tasavvurlari yanglish. Yanglish va kimdir ularga bu yorliqlarni singdirgan. Qanday shovinistik qarashlar haqida gap bo'lishi mumkin? Biz hamyurtlarmiz. Biz faqat yaqin aloqalar tarafdorimiz. O'zaro hurmat, o'zaro manfaatli aloqalarni istaymiz. Bularning hammasi kimlardir o'tirib olib, bekorchilikdan o'ylab topgan gap so'zlar. Вы являетесь противником ИСИС, мехнат мухожирларге қаршысыз. Хатта 2012-йилдаги сайловалды кампанияңыз чоғыда мигрантларның хаммасыны Россиядан хайдаш керек деген гапларын айткансыз. Халы хам шу фикрда тұрыпсызмы? Мы не говорили выгнать всех. Мы имели в виду упорядочить. Biz hammasini haydash kerak demaganmiz, tartibga solish kerak deganmiz. Ularni yollayotgan shirkatlarning javobgarligi oshirilsin, migrantlar yotoqxona bilan ta'minlansin, maoshlarini bermay aldanmasin deganmiz. Bo'lmasa, ko'pgina gastarbayterlar aldanib qolyapti, halok bo'lyapti. Biz ularning yashashi va ishlashi uchun normal sharoitlar yaratilsin deb aytyapmiz. Va bu yerda kelishish mumkin. Rossiyada ishchi kuchiga muhtoj juda ko'p obyektlar bor. Yaxshi shartnomalar bo'lsa, O'zbekistondagi ortiqcha ishchi kuchi bu yerlarda ishlab daromad topishi mumkin. Bilasiz, O'zbekistonga milliardlab dollar pul jo'natmalari o'tkazilyapti. Qirg'izistonga ham. Вы ничего против не имеете? Ya'ni, sizning migrantlarga hech qanday e'tirozingiz yo'q. Ну, естественно, просто так против ничего нет. Речь идёт о том, чтобы Yo'q, albatta. Yo'q joydan hech qanday e'tiroz bo'lmaydi. Men jinoyatchilik ko'paymasin deyapman. Migrantlarni o'z holiga tashlab qo'yish kerak emas. Ularning ishi joyi bo'lishi kerak deb aytayapman. Bizda ham ishchi kuchidan foydalanishning Yevropadagi kabi taraqqiy etgan shakli bo'lishi kerak. Как вы относитесь к президенту Мирзиёеву? Считаете ли вы его? Президент Мирзиёев haqida qanday fikrdasiz? Uni Islom Karimovdan ko'ra ko'proq Rossiya parast siyosatchi deb hisoblaysizmi? Трудно, мы же ни разу не встречались. Вот я знаю хорошо. Bir narsa deyish qiyin. Biz hech qachon uchrashmaganmiz. Masalan, men Turkmaniston prezidentini yaxshi bilaman. Ozarbayjon, Armanistonning sobiq prezidentini yaqindan bilganman. Mirziyoyev prezident bo'lganiga endi 2 yil bo'ldi. U Moskvaga keldi, ammo uchrashmadik. Mana endi uchrashib, o'zimizning mavqeyimizni tushuntirmoqchimiz. Uning ham mavqeyini bilishni istaymiz. Buning uchun kontaktlar bo'lishi kerak. Uyda o'tirib olib uchrashmasak hech qanday natija ham bo'lmaydi. Qolaversa, biz Rossiya parlamentidagi yirik qudratli partiyani tamsil qilamiz. Biz turist emasmiz. Biz deputatlarmiz. Oramizda senatorlar, gubernatorlar bor. Ya'ni O'zbekiston uchun foydali biron ish qilmoqchimiz. Ammo hozircha masala uzil kesil hal bo'lgani yo'q. То есть позже хотели приехать в Узбекистан, но вот пока вопрос до конца не решен. Все, я заканчиваю, мне нужно ехать дальше. До свидания.